qirg'iziston shves qirg'iziston shves barchasi qirg'iziston shves bu yerda o'ttiz sakkiz dona hozir buzoqchalar mol qilib olish uchun mana bunday xunojinlar va mana bunday buqachalarimiz kelgan hozir bularni narxlarini hammasini dambadam narxlarni tushuntirib o'tamiz sizlarga bizga yaqindan abdullajon aka abdullajon shakarsan degan bola mana shu bolamiz hozir videoni boshlashdan avval bitta like bosib qo'yasizlar xudo xohlasa qirg'iziston xunojirlaridan mol qilib olishga oqquloqoq tumshuqlardan yoki mana bunday ko'chatcha buqachalardan olmoqchi bo'lsalaring e, hozir bularni barchasini narxlarini sizlarga aytib o'tamiz abdullajon birinchi o'rinda e, dastavkani aytib o'taylik aka dostavkasi menga qarang o'zbekiston bo'ylab vodiy vodiyga bitta olishsa ham dastavka qilib beramiz toshkentgacha ham bitta olisa dastavka qilib beramiz samarqandgacha samarqand jizzax sirdaryo jizzax samarqand ayog'ga beshta oltitadan uyogi bo'lsa yuqorida bo'lsa keyin qilib beramiz tushunarli misol bitta ikkitaga samarqandga qilib berolmaymiz aka chunki misoliga biz ham o'zimiz bitta ikkitaga borgani qo'limiz tegmay qoladi aka beshta oltita bo'lsa kichikroq mashina o'zimdan desalarchi ha qilib beraveramiz aka bitta chiqarib veboveramiz h bo'lsa ham bitta yarimta bo'lsa h kelishib boshqa qilib misol uchun ko'proq bo'ladigan to'rtta bo'lib bu, qoladigan bo'lsa qaysidir ma'noda yarim tuda yarim suda bo'lishi mumkin hozir <laughs> biz sizlarga kelinglar birinchi xunojinchalar bu novozchalarni <laughs> keyin ko'rsatamiz keyin bo'ladi ko'rsatib oxirida narxlarni tanishtiramiz <laughs> ho'p bu yerda ko'radigan bo'lsangiz abdullajon nechi oylik atrofidagi ushbu xunojinlarimiz necha yoshar aka okay. mana shu molimiz именно molimiz bir yasharga yetib bormagan bir yasharga yetib bormagan bormaga, hali 10 so, oylik atrofidagi xonajonlarimiz mana bir yosh deng o'rtacha ho'p 12 tasi 10 oylik, 1 y 1 uh -huh. yoshlar atrofida 1 yashar atrofida yil hisobida demak hmm. e, bularni ko'rib chiqadigan bo'lsak bu yerda bitta ikkita mana shu qorasi kelib qolgani hammasi mana shvetschalar jonivor hat qolganlari mana oq tonlardan ko'radigan bo'lsangiz e, bular ertagiga roam mol bo'lganda shunaqa shunaqangi kulrang chiroyli mol bo'ladi ho'p e, bularni endi nechchi pulni aytamiz o'n ikkitani optimga qilib bo'ladigan yopishtirib kelishtirib aytaveoring 12 ikkitasni bitta qilib narx aytang aka Aha, 12 ikkitani bitta qilib aytng 12 ikkitasi bir savdoga aka hali sakkiz yetmish sakkiz unaqa demayman hali ha? sakkiz deb turib 200 yuz ming 300 uch yuz ming oti unaqahal yo'q Hali kino ishlamayman ha bo'ladiganini <laughs> aytaman bo'ladigan yopishtirib ayting yopishtirib aytaman yetti yarim milliondan deyman yetti yarim milliondan 12 ikkitasini 12 ikkitasini yetti yarim million so'mdan narx aytaman hdeng kami bor o'tib beraman ozginada hop ichidan tanlab olaman deysizsa ho'p menga deylik mana birinchidagi yoqdi uchinchidagi yoqdi bu sariq yoqdi например aytyapman mana bu yoqdi desam to'rtta tanlasam bir ikki uch qisqasi aka uchta to'rtta tanlasa yetti yarim million so'mdan kami bor uchta to'rtta tanlasa ichidan eng zo'rini olaman deysiza aka ichidan bitta eng zo'r misolga mana mana deylik mana e, mana novchagina bu sakkiz million so'm sakkiz million so'm sakkiz millio so'm qolganlarichi yetti yarim million so'm yetti million yetti yuz ming deyishim mumkin ichida bitta yarimtasini bir dona tayab ha bir dona sakkiz eng zo'ri sakkiz million so'm qolgani yetti yarim million so'mdan kami bor o'tib beraman gap so'z yo'q xohlasa bitta olishsin xohlasa hammasini olishsin to'g'rimi bitta olisin xohlasa hammasini olisin optim bo'lsa dastavkasi ichida bo'ladi bitta bo'lsa ham oddiy toshkentgacha dostavka qilib beraman yo'q uyog'iga agar optim mana o'n kitani men mol qilib olaman bitta sementdan novosni qo'shib yoki boshqa deyishgan bo'lsa o'rtasidan bo'lib olishsa ham o'nki oltitadan olishsa ham aka dоставкa qilib beraman bo'ldi samarqandgacha oltitadan olishsa o'n ikkidan o'rtasidan bo'lib olaman desa samarqandgacha dastavka qilib beraman tushunarli ho'p bu yog'da hozirgiga nisbatan kattaroqlarimiz bor bularni ko'rib chiqadigan bo'lsak demak nechta bu yerda to'qqiz dona to'qqiz dona to'qqiz donauncha bo'limli ekan mana qochib qo'lmaganmi yo'q sardar aka qochgan qochmaganligiga aka men garantiya bera olmayman ham ha qochgan qochmaganligiga lekin mana shu mollarni nog qo'ysangiz bo'laveradi oldin ho'p nima uchun bunday deyapmiz sababi bular birinchi tug'gandan keyin ikkinchi qochuvda уже mana yerlari kengayib anchagina bo'ylari o'sib oladi bularda qochuv sal ertaroq bo'ladi mana shunaqangi mayda mana shu holatida tezroq qochib qoladi va shu tariqa bular tez qochishga moyilligi ham bor nima uchun aynan qirg'iziston shveslari sababi havo issiqqa sovuqqa zo'r moslashuvchan to'ppa to'g'ri aytsiz tuyog'lari tog'larga yurish uchun shvets paroda gorniyga juda zo'r aytadi shuning uchun ham qirg'izistonni o'zi ham mana toza shves parodasi bilan buni aralashtirilganda shuning uchun mana shu qirg'iziston shves parodalari kelib chiqqan to'qqiztami nechi pul aytamiz to'qqiztani hah moshina qo'yishyaptiyu sakkiz yarim bo'lmasin to'qqiz million berishmasin <laughs> to'qqiz yarim berishmasin unaqa <laughs> demayman men h bitta narx aytaman o'sha narximda qolaman ha ozginadan kami bor qilib beraman xayrini qilib chiroyli qilib aytver xudo xohlasa aka sakiz milion ikki yuz mingdan berisan sakkiz million ikki yuz mongn t'qqiztasiga bir joyga bir joyga sakkiz million ikki yuz ming so'mdan hayrini qilib beraman hoa ha. endi ichidan tanlab olaman men bir ikkiama mana buni eng zo'ri mana misoliga aka mana shu molga olib borib turib bitta qirg'izistonni shved mana manaunga o'xshagan mana buni ko'rsatib qo'yaylik mana shunga o'xshagan meni bitta buqam bor olib borib shunday irg'itib qo'yib qo'yapman deyishsa molga qo'ysa ham bo'laveradi hoziranc yaxshi mana shu molimni aka sakkiz yarim million berishsin sakkiz yarim million berishsin kami de. yo'g'u hayri bor hayri bor kami bor desa misol ko'proq bo'ladida sakkiz uh yarim -huh. million so'm hayri bor bu uh -huh. sizdan men qolganlarichi qolganlarimi 8 million so'm 8 million 8 million kami bor 8,5 million kami bor общий 8 million yani. şey 200 ming so'mdan tushunarli optimiga 8 million 200 dan 8 million kami bor deyishyapti mana buni 8,5 million shundaymi shunday ka kelishtirib chiroyli yani. qilib beradilar xudo xohlasahop bu yerda 9 dona mana optimiga bo'ladigan bo'lsa 82 dan ha qilib beraman deyaptilar Bu yoqda yana bormi bu yoqda yana bor endi bitta narsa sardor aka ha men misolga bir xil odam bo'ladiyu misol men ko'proq boqaman yigirma bittasiga ha bu ana bularni qo'shib turib to'qqizta bu o'n ikkita o'n ikkita bitta narxni aytib qo'ying ayting четки qilib ayting hiroyli qilib aytaman aka ayting buni ichida sakkiz million degani yetti million sakkiz yuz sakkiz milliondeanim ham bor yetti yarim million deganim ham bor sakkiz yarim ham deganim ham bor to'ppa to'g'ri o'shani o'rtasini qilaman aka qanday qilamiz narxini sakkiz million so'mdan deyman tepa teng barakasiga ketadi o'shanda yigirma bittasi yigirma bittasi sakkiz million so'm deyman xayrini qilib beraman hayrini ham qilib berasiz dastavкаasini ham qilib berasiz aka o'zbekistonda mana shu o'zbekiston viloyatidan chiqib ketmasa o'zbekiston respublikasida issiq o'tib ketib qolyaptiulunmang aka biz ishlayapmiz kechasi bilan uxlaganimiz yo'q mollar yangi keldi partiya mana shu ertalab qozonga tushib keldi va shuni hisobiga mollarni qorni hali ros mana chiqib yuborgani yo'q bular endi charchovda xudo xohlasa mana egalariga yetib boradi bir hafta damini olgandan keyin o'ziga kelib shunaqangi chiroyli mol bo'lib ketadi o'zlaring ko'rib bir hayron qolasizlar inshlloh hop bu molni endi yana bir marta aytib o'tib ketaman o'tgan safar videolarimda ham aytdim iltimos haligi bo'rdoqchilikka yemlaoman deb haligi qiziqmasligingizni tavsiya bergan bo'lardim sababiki chiroyli mollarni ertaga bir nasl olib qolib o'zimizdagi maydalashib ketaturgan mana jaydarimolni yo'qotib uni o'rnini bu bilan to'ldirsak maqsadga muvofiq bo'lgan bo'lardi shuning uchun aytyapman mol qilib olishga mana juda yam zo'r variant aloqaga chiqsalaring qolganini telefon orqali orqaliana molni olib chiqqin ichkariga kiramizmi ha bu tomonga m n buqalarni bita ko'rsatib o'tangiz uk bo'ldi buqalarshu kichkina xonajinchani olib chiqib u tomonda kichkina bordu ho'p keling mana boshidan boshlaylik ikkita bir <laughs> xillardan mana shu ikkitasini aytay saoraka jonivorlar vay bay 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 by by bay nexsia legendami aka bu legendami mana shular bu legendada bo'ladigan narsalar mana boshidan ma'lum deydiyu kambag'alni bo'y qilaman degan odam mana shulardan boishaversin xudo xohlasa aka buni mollarni qarang turib aturir xudo xohlasa hamma yog'i joyida aka aha ho'p nechchi puldan qilib beramiz bu ikkitasini birdan sardor aka ikkalasini Ha. ho umana tак bo'ladigan qilib chiroyli qilib aytingchi qani ha sizga bo'ladigan qilib chiqaraman-da, uch 300 ming o'taman 200 yuz ming o'taman unaqa demayman Sardar aka ikkoviga u o'n million 11,5 million emas ikkalasiga 10,5 million so'mdan deyman 10,5 million so'mdan tushib berasizmi o'tib beraman o'tib berasiz qay beraman ikkalasiga chiroyli qilib tushib berasiz xudo xohlasa aka misol kimlardir kommentariyada yozishadida qimmat ekan u ekan bu ekan deyishadi o'zingiz ham misol aka video qo'yib yuribsiz undan kattarog'ini ham o'n million qo'yapsiz to'g'rimi endi sifati sal bundayroq xudo xohlasa aka bular o'sha molni yoshiga yetadigan bo'lsa yigirma million narx o'yiladigan mol bo'ladida xudo xohlasa xudo xohlasa bo'ladigan narsa boshidan ma'lum uchun mana haqiqiy hali bo'zakcha sutni to'yib emganligi o'zi zo'rligi mana chotki bittada bilinib turibdi borku issiq ko'lda aka bular tog'da giyohi o'sib yurgan ho'p demak o'n yarimdan yigirma bir million deyapsiz jupiga juptiga yigirma bir million tanlab olaman deyszsaci men mana olaman olaman deysizsa aka o'n yarim million so'm o'n yarim men unaqa qilmayman 'i ikki dona molim xolos yo'q endi bundan ikki dona hozir mana bu yerda yana bittasi bor kattasi sh Ha, bu hou o'n şey ikkitani qo'yaylik bunisi aka joydariroq ha Bu jaydariroq lekin Aha. javob pasport e, dokumentigacha ko'rsataveraman bizda unaqa narsa bo'lmaydi i aka bo'yi mana bu bilan teng o'zingiz ko'rib turibsiz bo'yi mana bu bilan teng joydarroq narxi arzonroq sakkiz million so'mga beraman smga manauchi kichkinta Ha. yetti million so'mga beraman yetti million so'mga Xo'p, demak e, bu yerda endi keling mana <laughs> yani, oh, <laughs> bu kattaga o'tamiz bitta kattani ham ko'rsatib qo'yaylik vo jonivor bu to'qol varianti yani. ekan o'zi mana <laughs> bilinib turibdi to'qolligi molni o'zi ham bir ajoyib bir semiribdi yani ham bir uzayibdi yani ham limuzinga o'xshab borku kimdir sardor aka moshinasi bilan maqtanadida mana mashinani qara <laughs> aka mana shu buqa bilan mahtan qo'yaveraman gap yo'q nechi pul aytamiz buni endi bilmasam endi bu qarang o'zi oldin bir ko'rsating aka nechta odam dan talashib oli chiqdim deydi akam men o'zim o'tmaymanda g'iristonga sardar aka men o'zim shu yerda mol sotaman akam o'tadi dadimlar o'tishadi o'zlari misol mendan ot olmaymiz biz o'zimiz pramoy bishkekka issiq ko'l jalolobodga boramiz akam o'tib otishai yetti sakkiz kishidan talashib chiqdim dedi molda o'zi talashaydigan molda aka mana bu bitta bo'kachasi bor ekan narxiga akaka o'n olti million so'm qo'yaman o'n olti million so'm o'n olti million so'm kelishtirib berasizmi o'tib beraman dangal olaman deganlarga yani, aka o'tib beraman dangal olaman deganlarga mana o'tib beraman deyishyapti xudo xohlasa uyog'ini endi o'zingiz aloqaga chiqib telefonlashsangiz qochani qaraylik ko'z tegmasin omad juda yam zo'r borku haqiqiy bir erkalanib mazza qilib boqadigan narsa mana unaqadan bir yuzta bo'lib qolsakda voy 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 voyy bunaqadan yuzta bo'lsa milliarder u mazza qilib mazza qiliboasiz xudo xohlasa nasib qilsin hammamizga mana shunaqangi aka ammo charchov qarang yo mol charchovligi bilinib turibdi точно isi issiqda turmasin salqinga olib kirib qo'yveraylik a judayham zo'r bo'ldi haydang ichkaridagilarda bir qator ko'rsatib qo'yaylik t bu yoqqa olib kel bo'ldi buyoqqa olib chiqdim bu mana bunaqangi yorvrashin bo'ladi hozir abdullani pehli kelib qoldi jahlim chiqdi oldi narxini sindiraman dedim mayli menga qarang aka buni sakkiz million so'mdan dedimma yigirma bittasi to'g'rimi buni o'n olti million so'm qo'ydim yigirma bitta bitta obunachingiz buni o'n olti million so'm buni yigirma bittasini sakkiz million so'mdan aytilgan narximni olmaydi aka misol bitta molni bonus qo'yaman mana mana shu molni mana shu molni o'zini bonus misol bonusni o'zini men sotib olmoqchiman deysisa besh yarim million so'm berishsin mana shunga mana shunga besh yarim million so'm berishsin ozgina xayrini ha. qilib beraman ho' p i keyin h deng Mana shu yigirma ittasini olaman deganga 8 million so'mdan 16 million so'm olaman deganga mana shu besh millionlik ma'lumni bonus qilib beraman agar hammasini olinsa hammasini olinsa mana buni olib e, nargilarni ham qo'shib olib mana buni o'ziga o'zi buqa qilib qo'shib ko'paytiraman deganlarga mana bu xunojincha sizlarga mana 5,5 million kam bor aytilgan xunojincha podarka sifatida qo'shib jo'natiladi. shunda jami bo'lib yigirma ikkita mana bular yigirma uchta bo'lyapti yigirma uchta yigirma ikkitasiga pul to'lashadi mana qo'l sardor aka men aytgan narxim bitta aytgan narximga olishadi mana molni qo'shib beraman demayman aytgan narximni o'o'i berasiz mana shu molni qo'shib beraman aka gap so'z yo'q xudo xohlasa menga qarang sardoryizdan telefon qilyapman ko'rib obunachisimiz deysiza aka xudo xohlasa ilojini boricha yo'lida qilib like beraman gap yo'q laykni bosib qo'yasizlar shu gap uchun sizlarga yana xunojinlardan ko'rsatamiz para paralilar bular endi uh, sifat büyürdü, Kupra, Bularımız... Eke, Bularımız... Zoy. Undo, şey bu yerda ko'proq rol o'ynaydi bularimiz aka bir yasharga bormagan biryiz yasharga bormagan sakkiz oylik bo'ldi hali unda выи sort deydi bundayroq sorti bo'ladi non qilsangiz qoraroq chiqadi qoraroq chiqadi to'g'rimi bular endi o'sha sortdagilar zo'r ekan mana ikkitasi borku menga rosa yoqdi nechi pulda mana shu ikkita aka ikkalasi nima ikkitaga baho bahoyat bo'ladigan qaytaman ha bo'ladigan yopishtirib ayting yopishtirib obunachilarimiz okay. shuni ko'rganda abdulla qimmat akan deyishmasin inshaalloh aka buni qimmat deydigan baribir qimmat yani deyveradi tushungan odam aytadi yo'q <laughs> endi sifat bitta narsa bor arzon narsa sifatli bo'lmaydi sifatli narsa arzon bo'lmaydi shu narsasini ham hisobga olinglar aslida bular ham xuddi shunaqa paroda lekin ularni ichida haligi besh qo'l barobar emas deganda de, qaysidir biri novcharoq bo'lganda xuddi o'shanda bular shunaqalari arzon narsani sho'rvasi tatimaydi arzon sho'rvaniki tatimaydi deyishadimi aka to'qqiz million so'mdan berishsiz to'qqiz million so'mdan ikkalasiga o'n sakkiz million o'n sakkiz million iccha hayrin qilib bering o'tib beraman telefon qilishsin telefonim qani o'zi ana shu telefonimga aka telefon kelsa baloga qolishadi tushunavering molli bo'lishdi xudo xohlasa molli bo'lishdi xudo xohlasa tamom bu ikkalasi ko'chatchalar hop mana bu yerda yana bittasi bor mana hozirgina mana kattasidan mabodo qiziqqanlar buni necha pul aytamiz to'qqiz yarim million to'qqiz yarim million uchalasini bittasini olganga to'qqizdan to'qqizdan sal o'tini hayr qilib qilib bermaysizmi uchovyini bitta olgangami ha en saka o'zingiz ko'ringchi buni mana bu kattaroqmiy to'g'ri katta kattalikka lekin uchtani bitta qilib oraman deganlarga uchoyini bitta qilib olaman deganlarga ha demoqchisiza ha bitta o'ylaynmi mana o'sha shular bo'ldi a aka chap bilan o'n mingham shunday ishlatib yuboring bo'ldi aka j aka sizga bo'ldi to'qqiz million so'mdan uchalasi e, shincha hayrini qilib berasiz o'tib beraman hayrini qilib beraman uchovini olishsa ha deng mol qilib olishga aka toshkangachatoshkentlik dodalarimiz olishsa aka yo'lda ketayotrib sadoqatda ikkila qurt to'rtta patir ham qo'shib oboramanikkila qurt to'rtta patiri bilan uch ho'molim mana shu uch ho'mol bo'radi to'qqiz million so'mdan gap yo'q qolganlarni ham qo'shib veasizlar xohlasalaring faqat biz hozir mana bu uchtaga gaplashyapmiz bemalol mana aloqaga chiqadigan bo'lsalarng hozir buzoqchalarni ham ko'rsatamiz xudo xohlasa hoji aka mana misol uchoviga mana buni qo'shib olaman mana u uchoviga pareln hoj aka mana haqiqiy toza gavdasi sal undan ko'ra pastroqu а так lekin rangitepishib qolveradio akaan 4 tasini qilib olaman olaman men deysiz ha oy тапоchкi bechib Kelishtirib 4 tasini bitta qilib ham chiarib berishadi chiqarib ersangiz bo'laveradi Aytdimmi? shuning uchun aytayapman-da, u yoqdagilarda ham bemalol qo'shib olsangiz bo'ladi ho p ushlang buni biz narigilarga o'taylik qani buzachalarochi bu yerda jami bo'lib nechta keldi mol oi sakkiz dona 38 dona 38 dona mollardan hozir sizlarga ta, 9 ta qilib ko'rsatdik endi mana bu yerda kichkinalari oj bu qirg'izistonniki emas Qayerdagi bular bu o'zimizda firmani moli oji aka a firma mollarnimo bu chet davlatdan kelgan onalari shu tug'ilgan mol ha tug'ilishi lar местный bo'ladi endi b to'g'rimi endi bya tug'ilganlar uchun местный lekin parodasi angus paroda ui Masalan, to'qol bo'lsa angus bo'lib qololmaydi deb bir kishi bitta kishi yozishadida angus molni men qarang endi meni bilishim bo'yicha 26 ga kiryapman-da. 26 yillik tajribam bo'yicha olib qaraganda angusmolni qulog'i aka kichkinagina bo'ladi to'g'rimi kichkinagina bo'ladi misol narigi narigi mollarni taqqoslab ko'rsangiz ham ularnikidan ko'ra ancha kichkina chinni quloq deyishadikusunday xuddi ana shunday hop mansichi ikkalasi bitta bahomi endi ikkalasini bitta aytaman qancha hmm. aytasiz ikkalasigami ikkalasiga oja aka yetti yarim million so'mdan berasiz o'n besh million yetti yarim million somdan o'n besh million bir jup o'tib berasiz aka bizda aytilgan gap aytilgan gap o'tib beriladi gap do'kon emasuaka mana somonlarni bemalol yeb yotibdi agar drabilka qilib bersangiz вообще yeb tashlaydi bka kapalab tashlaydi hop bularni yetti yarimdan o'n besh million aytdingiz o'tib ham beraman dedingiz mana bularchi ikkalasi ham yetti yarim million so'mdan bular ham yetti yarim million so'm bular ulardan ko'ra göre... yoshi no kattaroq novcharoq nocharoq endi parodasi lein ularkimasda ha ularnikidaqa emas hozir aytdimku uchtasi bilan narigilar bor ediku p bir xil buni parodasi boshqa boshqa demoqchiman ну goda govdarogu narxi sal qulayroq xudo xohlasa mana chiroyli qilib berishadi yeah. yeah. yett yarimaaiz buni ham yetti yarim million so'mni aytyapman bu mollar hali nuqtaga tushmaganda ka firmada yetishyirgan mollar yetti yarim million so'mdan mana bularchi uchta uchta bu qirg'iziston bular <laughs> shvets bilinib turibdi qirg'izistonligi o'zi shunday aka ko'rsangiz o'zi bitta ko'rganda o'zi ajratiladi ho'p bular nechi puldan hoja aka uchalasini yetti million ikki yuzdan bersan yetti million ikki yuzdan uchtasi uchtasiga bir joyga yetti million ikki yuz ming so'mdan yetti million ikki yuz ming so'mdan mana xuonc moboodo mol qilib olishga bo'lsa bemalol mana chiqsangiz bo'ladi aloqaga xudo xohlasa ho'p juda chiroyli mol bo'lishadi bo'lganda ham ertaga nuqtalari bilan berasiza hoj aka nechta mol olish ham nuqta ar bonus bo'ladi bonus bo'ladi dastavkasi ham bonus bizda aka gapdo xohlasa mana shunday nuqtalari bilan tayyor holatida uyingizga yetib boradi va siz mana shunday boylab qo'yishingiz mumkin bo'ladi misol misol haligi safarda yurganlar musofirda yurganlar rossiyada qozog'iston amerika ag'dabag'da yurganlar mol olmoqchiman deysa aka telegramdan skrinshot qilib turib metkalab mana si nechi pul bitta olaman deysa uchta olaman desa metga metga qilib turib telegramdan tashlasa aka men o'zim boraman molonadan molni olib chiqib alohida qilib vidео съемка qilib turib tashlab beraman narxini kelishaveamiz bo'ldi ikkita uchta bo'lsa ham i ikkita yana mana buu yerda o'zimizni bozorni moli bor bir juft narxi qulay narxi qulay ho o'n bir yarim million so'm hayrini qilib beraman jupiga jupiga a o'n bir million so'm xayrini qilib berolmayman ojaka ha o'n bir million so'm hayrini qilib beraman o'n bir million so'm xayrin qili berolmayan o'n bi million so'mga beraman ikkalasini ha o'n bir yarim million so'm xayrini qilib beraman buyog'ini endi mana besh yarimdan bo'lib ketdi shunaqa bo'lyaptimi besh yarim milliondan bo'lyapti besh yarim milliondan bo'lyapti mana xunojirlar mol qilib olishga bu ham u yetti million ikki yuz ming so'mdan qo'ygan mollarim bilan gavdasi teng prosta qirg'izistonniki emas bordi bor yo'qdi yo'q deb aytihgan ma'qul lekin xudo xohlasa yolg'on gap bo'lmaydi xudo xohlasa mana четкий qilib bersak yana ko'rsatamizmi yana bormi endi bo'ldi o'zi o'ttiz sakkizta mol o'ttiz sakkiztani mana ko'rsatib bo'ldik uyog'ni endi astоянны raqamga aloqaga chiqasiz kommentariyada izohingizni qoldirasiz obuna bo'lishni unutmang va do'stlaringizga tashlab qo'ying mol olaman deb yurgan bo'lsalar fikr qilib boshqa qilib mol bizda endi o'zbekda to'g'risi qolgan sng davlatida umumiy mol bu bizni bankimiz ya'niki molimiz mana o'sib turadi ko'payib turadi boshqa bo'ladi ertaga nimadirga boshqaga ishlatamiz shuning uchun pulingiz bo'lsa olib qo'ysangiz zo'r variant